Respublika yoshlar ovozi festivalining navbatdagi manzili milliy urf-odatlar va an'analar mujassamlashgan shashmaqomi bilan butun dunyoga mashhur Ko'hna Buxoro. Ijodiy guruhimiz bilan Buxoro shahrining yoshlar ishlari agentligi binosi tantanalar saroyida bo'ldik. Bu yerda 4-sektor hududi bo'yicha 19 ta mahalladan saralanib olingan 39 nafardan ortiq ijodkor yoshlar kastingda o'tish uchun qizg'in tayyorgarlik ko'rishgan. Yangi iqtidorlarni kashf etuvchi festival Buxoro shahridagi musiqa san'atidagi iste'dodlarni sektorlarda o'tgan tanlovda yana bir karra saraladi. Biz esa 4-sektorda o'tgan jarayonlar tafsilotiga to'xtalamiz. Sahna ortida tanlovga start berilishini va navbatini kutayotgan ishtirokchilarning esa taassuroti bir olam. Rano qo'shig'i tayyorlaganmiz Baxtiyor Rahmonov aytgan. Hayajonni mahallar bosqichda qoldirganmiz. Bu yoqda qattiq harakat qilmasak bo'lmaydi. Men 100% festivalga tayyorman. Men 3-4 oy tayyorlandim bu qo'shiqni ustida. Men juda a'lo ijro qilib bermoqchiman. Hakamlardan juda a'lo baho olishni xohlayman. Oldinda jonli ijro eshitamiz. Chamanimsan iforinga to'yib bo'lmas. Didoringni qiyomatga qo'yib bo'lmas. Mingta jannat bog'idan ham sen muqaddas. Mingta jannat bog'idan ham sen muqaddas. O'zbekiston, O'zbekiston. Sahnada erkin qo'shiq kuylash, eng asosiysi hayajonlanmaslik. Shu yo'sinda yillab ko'zguga boqib ijro etish mahoratini shakllantirgan 21 yoshli Javohir Ro'zimboyev tomoshabinlar olqishini oldi. Asli xorazmlik bo'lgan bu ishtirokchining xonishi ancha muncha baxshilarni ortda qoldirdi. O'zimni qiziqishim maqom. Aslida maqom yo'nalishi bo'yicha, lekin shu baxshichilik yo'nalishi bo'yicha ham ko'p-ko'p mashg'ulotlarni ijro qilib turamiz. Endi hammasi shu hakamlar hay'ati a'zolaridan. Menimcha ijro yaxshi chiqdi. Xudo xohlasa shu respublika bosqichida ko'rishamiz. Men gülümden bir gülüm açılmayı öttüm vah deriye. Bağlara bir servise ayasam min öttüm vah deriye. Gül yavrumun ay cemamın kürmeyi öttüm vah deriye. Varsanız gülür olma mendin sanam kavlandırın.
egalarini bor salohiyatini ko'rsata olishiga imkon bo'lgan an'anaviy yoshlar ovozi festivali chin ma'nodagi yangi yuzlarni kashf etdi. Endigina 11 yoshni qarshilash arafasida bo'lgan Ezoza Niyozovaning ijrosi hakamlar hay'ati tomonidan e'tirof etildi. Men bu qish qaldirg'och qo'shig'ini tayyorlash uchun 3 oy tayyorlandi. Sahnada hayajon bo'lishini yengish uchun to'g'riga qarab aytdi. Yaxshi ijro etdi. Bezatovga boru yana birinchi yerini olishni istayman. Qanday zavqli zamona, har joyda kuy tarona. Qanday zavqli zamona, har joyda kuy tarona. Navrez shodiyona, qaldirg'och uchib keldi. Navrez shodiyona, qaldirg'och uchib keldi. Shu kuni barcha ishtirokchilarni bir maqsad, bo'zatovga yo'l olish istagi birlashtirib turdi. Mahallamda ijroda tengsizman degan yoshlar esa baxshichilik, opera, an'anaviy ijro va estrada yo'nalishlarida sahnada o'z iqtidorlarini to'liq namoyon etdilar. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Ochadimda so'ksiz bir titroq. Sevasay ham quloq sol menga. Joyce yangi iqtidorlarni kashf etayotgan Respublika yoshlar ovozi festivali 5ta bosqichdan iborat. Bunda saralash, sektor, mahalliy va hududiy bosqichlardan muvaffaqiyatli o'tgan ishtirokchilar final bosqichida qatnashish imkonini qo'lga kiritishadi. Ushbu tanlovning keng qamrovda tashkil etilishi esa chekka-chekka hududlarda ham yashirin iste'dod egalarini yuzaga chiqarishga imkon yaratadi. Shu sababli bo'lsa kerak, festivalda qatnashish istagidagi yoshlar soni juda ko'p, talab ham yuqori. Tanlovda yoshlarning demak talab darajasi bu yil juda ham yuqori. Ular orasida ham demak yonib turgan ishtirokchilarni ko'rib turibmiz. Yangi iqtidorlarni kashf qilish demak niyatdamiz. Xudo xohlasa, demak respublika bosqichida ishtirok etib Buxoro faxri bo'lib kelishlariga ishonamiz. Biz tanlagan manzil 4-chi sektor bosqichida qatnashayotgan 10 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarning ko'pchiligi estrada va maqom yo'nalishini tanlashgan. Sizga tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonimiz Mehrinisa Samiyeva ko'plab tanlovlar g'olibi. Bo'zatovga borib, birinchilikni qo'lga kiritish esa uning navbatdagi maqsadlaridan biri. O'sha sahnaga chiqish uchun qancha tayyorgarlik? Bu ijroni 2-3 kun davomida, lekin bu ijrolar bizda yoshligimizdan o'rganib kelganimiz uchun tayyor asarlar, lekin baribir sahnaga chiqishdan oldin albatta mashqni talab etadi. Shuning uchun o'zimiz ustimizda ishlab, tayyorgarlik ko'rib, keyin sahnaga chiqdik. Harakat qilaman albatta borib Buxoro viloyatini shonini ko'tarishga va yuqori darajalarga erishishga. Bizatovga ko'rishguncha. Hakamlar hay'atining 10 ballik tizimda belgilangan baholariga asosan 3ta yosh toifasida jami 9 nafar ishtirokchi rag'batlantirildi. 4 nafari esa shahar bosqichiga yo'llanma oldi. Saralanganlarni oldinda bundan-da qiyinroq bellashuvlar kutmoqda. Ko'rib turganingizdek raqobat kuchli. Kim bilsin, yuzaga chiqayotgan iqtidor egalari bilan hali bo'zatuvda ham uchrasharmiz. Biz esa respublikamizning turli hududlarida o'tkazilayotgan festival jarayonlari bilan sizni tanishtirishda davom etamiz.